Ma'lumki, boshlang'ich partiya tashkiloti partiyaning negizi hisoblanadi. BPTlarning faolligi bilan partiya faoliyati samaradorligi ta'minlanib, a'zolar soni ortishiga xizmat qiladi. Azimjon Ibragimov rahbarligidagi Piskent Sharq Agro ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida mana shunday fuqarolarni o'zaro manfaatlar, qarashlar umumiyligi asosida hududiy ishlab chiqarish muassasasida birlashtiradigan partiyamizning boshlang'ich bo'g'inlaridan biri tashkil etildi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, mazkur fermer xo'jaligi paxta, g'alla, sut mahsulotlarini qayta ishlashga ixtisoslashtirilgan bo'lib, bu yerda 45 nafar doimiy, 300 dan ortiq mavsumiy ishchi mehnat qiladi. Mazkur fermer xo'jaligida tashkil etilgan tadbirda O'zAdeb siyosiy kengashi ijro qo'mitasi raisi Aktam Hayitov, partiya Toshkent viloyat kengashi raisi To'lqinjon Fayziyev, partiya tuman kengashi mas'ul rahbarlari, faxriy kengash hamda yangi BPTning a'zolari qatnashdi. O'zAdeb rahbari Aktam Hayitov fermer xo'jaligi faoliyati haqida ijobiy fikrlarini bildirar ekan, korxona rahbari Azimjon Ibragimovga o'z kooperatsiyasini rivojlantirish, faoliyatini yanada kengaytirish uchun kengash huzuridagi jamg'arma hisobidan 2 milliard so'mlik kredit mablag'i ajratishga va'da berdi. Yangi ochilgan boshlang'ich partiya tashkiloti O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining dasturlariga muvofiq ravishda bo'lib, 40 ta ish joyi tashkil etilib, ayniqsa yoshlarga ish berilmoqda. Shundan yana biz quvonib turibmizki, ana shu ish bilan ta'minlangan yoshlarni mana O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining dasturiy maqsadlariga mana shu boshlang'ich partiya tashkiloti tomonidan targ'ib qilib shu muhtaram prezidentimiz taklif etgan hamma imtiyozlardan foydalanishga chaqiryapti. Tadbirda so'zga chiqqanlar tomonidan quyi bo'g'in faoliyatini kuchaytirish orqali siyosiy partiya o'z dasturiy maqsadlarini amalga oshirish yo'lida samarali natijalarga erishishi mumkinligini qayd etdilar. Boshlang'ich partiya tashkilotlarining faoliyatini yanada jonlantirish viloyat kengashi oldida turgan ustuvor masalalardan biriga aylangani borasida ham fikrlar yuritildi. Yangi tashkil etilgan boshlang'ich partiya tashkiloti raisligiga faol, tashabbuskor, namunali partiya a'zolaridan biri Zulxumor Ubaydullayeva saylandi. Unga yuksak ishonch bildirilib, BPTning guvohnomasi topshirildi. Ma'lumki, boshlang'ich partiya tashkiloti partiyaning negizi hisoblanadi. Boshlang'ich partiya tashkilotlarining faolligi bilan partiya faoliyati samaradorligi ta'minlanib, a'zolar soni ortishiga xizmat qiladi. Bugun Piskent Sharq Agro ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida mana shunday fuqarolarni o'zaro manfaatlar, qarashlar umumiyligi asosida hududiy ishlab chiqarish muassasasida birlashtiradigan partiyamizning boshlang'ich bo'g'inlaridan biri tashkil etilmoqda. Quyi bo'g'in faoliyatini kuchaytirish orqali siyosiy partiya o'z dasturiy maqsadlarini amalga oshirish yo'lida partiya safiga qabul qilingan BPT a'zolariga ko'krak nishonlari hamda a'zolik guvohnomalari tantanali suratda taqdim etildi. Kunning ikkinchi yarmida partiya yetakchisi Aktam Hayitov Toshkent viloyatidagi fermerlar ishtirokida tashkil qilingan seminarda ham ishtirok etdi. Unda tuproq unumdorligini oshirish, tomorqachilikni rivojlantirish, beda va chorva ozuqa ekinlarini almashlab ekish, foydalanishdan chiqqan va yangi yerlarni o'zlashtirish borasidagi o'zining uslubiy hamda amaliy tavsiyalarini berdi.